Ayolga baxt bering, saodat bering, demang yuribdi-ku kulib, jilmayib. Ayol kulib turib o'lishi mumkin, dunyoni olishi mumkin jilmayib. Ayolga baxt bering, saodat bering, gar ko'zlari kulib tursa-da, bo'g'zini ostida necha ming hasrat, oy yuzlari kulib tursa-da, nogoh yerga tushsa oppoq ro'moli, bosib o'tmaslikka shafoat toping, chaqaloq yalagan etaklarini toza deb aytishga ijobat toping. Ayolga baxt bering, saodat bering, tog' qimirlab, toshlar so'zga kirsa-da, ayolga baxt bering, saodat bering, 70ga kirsa-da, 100ga kirsa-da. Salima Bonu kampir yozdilar.